Assalomu alaykum hammaga. Bizga qo'shimcha xizmatlar keldi. Hozir Nexus 3 mashinasini ertalab mashinamiz zavod bo'lmay qolgan. Zavod bo'lishga juda qiynalib, qiyin zavod bo'lgan. O'shaning uchun xo'p, mashinalarda injektor degan narsa bo'ladi. Injektor birinchi mashinamiz gaz bo'lsa, birinchi benzinda zavod bo'lib, keyin gazga o'tadi. O'shaning uchun injektor ko'proq ahamiyatiga. O'shaning uchun injektor to'lib qoladi, masalan, musor benzin solinsa yoki qandaydir yo'llar to'lib qolsa, injektor to'lib qoladi. Mana injektor degan narsasi bo'ladi. Ulanadigan stikerlari bo'ladi, 3 ta liniyasi bo'ladi, 4 ta liniyasi bo'ladi. O'sha 4 ta ulangandan keyin to'lib qolgandan keyin mashinamiz zavod bo'lmaydi. Nexus 3 ta ko'proq shu holat kuzatiladi. Men mashina statora qo'shadi, lekin o'tolmaydi. O'shaning uchun buni biz tozalab beryapmiz hozir. Keyin pampers degan narsalar ham bo'ladi, atsoning degan narsalar ham bo'ladi. Ushlarni bir almashtirib yuborsa, mashinamiz ertalabdan yaxshi zavod bo'ladi. Endi hozir sovuq tushgani sababli mashina o'tolish juda qiyin. Hozir apparat ko'rsatib o'taman, ishlatgan holatini. Apparatimiz ishlayapti. Mana sepyapti. Mana shu hozir qo'yilgan qora mashinadan yechilgan. Mana. Uni toza qilyapti. Uni kanalni to'liq ochadi u. Shuni qarab belgilanamiz. Ko'rganingizdek tiniq ishlayapti mana. Uni hozir videoni boshida xira ishlatgandi bunday. Ko'p sochmayotgandi, sepmayotgandi, endi sepa boshladi. Buni yarim soatlik ishi bor, buni yarim soat qo'yiladi apparatga. Mana tagidagi suvi. Hammasini tochkasi bir xil bo'ladi, keyin olinadi. Hamma mashinaga har xil narxda qilinadi bu. Telefon qilib kelsalaringiz o'zimiz qilib beramiz, ustalar bor, bemalol. Malakali yaxshi ustalar bor, hech qanaqa muammo bo'lmaydigan darajada qilib beradi. Shunaqa tartibda tozalanadi. Bu yechib olgandan keyin mana o'zini yechib olgan temirchasi bo'ladi. O'sha temirchasiga salning orqali qotiriladi. Keyin buni mashinaga qotiradi. Bu kiradigan joyiga ishlangan tuqa, keyin benzin keladi. Mana hozir bu ikkinchisidagi yaxshi ishlayapti. Qolganlari sal pastlar. Mana bu eng past ishlayapti oxirgisidagi. Juda chiroyli tartibda bo'lyapti. Hamma mashinaga bo'ladi bunaqa narsa. O'shani tozalab ketsalaringiz juda zo'r ishlaydi mashina. Kimning mashinasi ertalab shu zavod qilganiga bittada o'tolmayotgan bo'lsa, olib kelsalaringiz, shunaqa injektor, pampers, atsoniklarni tozalab beramiz. Ertalab bittada o'tolayin qilib beramiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.